Madaniy meros obyektlarimizni himoya qilish bo'yicha qilingan ishlar ta'kidlab o'tdinglar, albatta yaxshi, lekin bir narsa bor. Bir necha yillar avval Yakkasaroy tumani Bobur ko'chasidagi 2 qavatli madaniy meros obyektiga kirgan bino investorga sotib yuborilgani haqidagi xabarlar keskin muhokamalarga sabab bo'ldi. Ana shu yerda yashovchi aholi ham hattoki vazirgacha borishgacha, vazir bilan ko'rishishgacha borishdi. Mazkur ishlarning natijasi qanday bo'ldi va bu bino o'z joyida qoldimi yoki investor uy joyiga uy qurishga kelishib oldimi? Bu birinchi savolim. Ikkinchi savolim, avvalgi hozirgi madaniyat va turizm vaziri aytib o'tgandilarki, bizda juda ko'p madaniy meros obyektlarimiz ro'yxatga olib qo'yilgan, lekin uning e'tiborli darajada emaslari ham juda ko'p. Ya'ni qaysir bitta avliyo bitta tepalikka borib o'tirib choy ichgan bo'lsa ham u joy madaniy meros obyektiga kirgizib qo'yilgan deya fikr etgan edilar. Hozirda ham mana shunda e'tibordan chetda qolgan va e'tiborga arzigulik bo'lmagan madaniy meros obyektlarimiz bormi? Rahmat. To'g'ri aytyapsiz, investor tomonidan bu yildom, ya'ni fuqarolarning xususiy mulki, lekin to'lab ligicha madaniy meros obyekti hisoblanadi. Investor tomonidan har birta yashayotgan xonadon egalari sotgan bo'lishi mumkin, lekin u madaniy meros obyektidan buzib tashlaydi yoki madaniy meros obyekti ro'yxatdan chiqariladi degan gap emas. Bu yaqin kunlarda ham fuqarolarning so'rovi bo'yicha biz o'z javobimizni berdik. Bu madaniy meros obyektidan chiqarilmaydi. Davlat muhofazasida turgan obyekt sifatida qoladi. Rahmat. Ikkinchi savollar bo'yicha shu yuqorida sanab o'tilgan mana vazirimizni, oldingi vazirimizni demak so'zlarini bos keltirdingiz. Haqiqatda mana shu ro'yxatda turli tushunmovchilik, anglashilmovchilik tufayli o'sha ro'yxatga yoki bitta obyekt ikki marta kirib qolgani bor. Ba'zi hollarda mutlaqo nomi kitoblarda bor, lekin asli yo'qolib ketgan obyektlar mana hamkasabalarni tavsiflaydi, ro'yxatga kirib qolgan hollar bor. Buni ham o'sha ro'yxatdan o'z vaqtida chiqarish jarayonlari davom etmoqda, chunki ming afsusni aytamizki, o'sha hali yo'qolib ketgan, istiqbolish yo'qolib ketgan obyektlarni ham bir xillari kirib qolgan. Shuning uchun bu borada hali ishlarimiz ko'p. Siz aytayotgandek, ko'tarayotgan savol nafaqat sizni, bizlarni ham shu agentlikda hamma xodimlarni jamoatchiligimizni tashvishlantirib turibdi.